Murod aka, nima olmoqchisiz aka? Qurtob. Qurtob hamma joyda qurtob ekan. Va alaykum assalom. Nima olmoqchisiz aka? Oladigan narsalar tekshirib qo'yibmi? Ko'p ekan, qimmat. Qovoq olaman dedim. Ha? Zo'p bo'lishi kerak. Haqiqatda. Samarqandda pul bormi? Mashhur. Yo'q, mashhur. Şöyle şöyle şöyle. O, Qoravoy, senga yoqadigan kepkalar bor bu yerda. Qoravoy. Qoravoynikidanmi bu? Mana bitta keyinchi Qoravoy. Bu oyoqlarga bu o'tigilar bir ham yarashib beray deydi. Amir Olimxon bo'ldingiz qoldingiz, yarashar ekan sizga mana shunaqa. Mana shunda bitta oling. Esladingizda. Havo ham aylanar ekan.